Assalomu alaykum aziz ajoyib naburlarimiz tayyor bo'ldi. Jannatim onam degan iskustunni gullarimiz 5-6-7 yildan sizlarni eslatib turadi. Svetchenik lampa Qur'on o'qiydi, hadislar salovatli o'qiydi, nashidalar o'qiydi. Bundan tashqari ruchkali Qur'on kitobi bor. Ruchkali Qur'on kitobini 10 oshiq mashhur qorlar qiroati 20 oshiq tarjimalari bo'ladi. O'zbek tilida Shayx Hazratlarning tarjimalari ham mavjud. Tegida kitobchalari zaryadkan naushniklar bilan birga bo'ladi. Va bir tarafida bo'lsa Kojinni kirilcha arabcha yozilgan, arabchani o'qish bilmaydiganlarga kiril alifbosida yozilgan Qur'on kitobi bo'ladi. Bundan tashqari ikkita misvok ustiga ichini ko'rasizlar oynali qilingan. Masjid rasm ustiga bo'lsa davlatim otam hamda jannatim onamda yozilgan bo'ladi. Tegida bo'lsa, demak, sprey ikkita erkak ayollarga xos bo'lgan 100 ta ovoz chiqaradigan elektronli tasbehi bo'ladi. Bundan tashqari suvenir Qur'on kitobchasi ikkita chetida va tish tozalaydigan misvoki ikkita chetida bo'ladi. Bundan tashqari bo'lsa zamzam suvi ichida bo'ladigan narsasi ikkita toshli tasbehlari oyli ko'rinishda juda ham katta toshli tasbehi tegida bo'lsa qavilgan yumshoq joy namozi ikkita bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkamiz 2 kun ichida yetib boradi. Telefon raqamlarimiz 99lik kodi bilan 877-47 Koreya Rossiyadan turgan zakaz bersangiz bo'ladi. Bizga Telegram, WhatsApp orqali bog'laninglar. Hozir sizlarga demak ovoz chiqaradigan tasbehni har 100 ta ovoz chiqarishini ko'rsatamiz mana. Bu tarafdan start qilinadi, svetini ham yoqsa bo'ladi. Ikkita chetida shunaqa tasbehlar bor.